Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Mana shu joyda ko'pchilik adashyapti. Mana avtomobilimiz B yo'lakdan harakatni davom ettiradi. Yuravering. Bundoq atayin e'tibor berdim, to'xtatib qo'ydim. C'da B turibdi. Yengil avtomobildamisizlar, B yo'lakdan yurasizlar. Полный burab oling rulni. Burilish tomonga masofa saqlab burilish kerak. Ko'p burab yubormaymiz. Bir xilda yuramiz. Bir xilda, shoshilmang. Ko'p burab yuborsangiz orqasi bosib qo'yadi. Buramang rulni, yuraversin. Shu holatda yuravering. Bu tomoni o'zi normalniy. Ko'pchilikka domla masofa qanaqa bo'ladi bu tomonda deydi. Mana ikki tarafni ham atayin ko'rsatyapmiz. Masofa saqlang, ko'p buramang. Поворотni yoqib oling. Mana bu tomoni. Polni burab oling, bitta to'xtang. Mana shu joyda hushyor bo'lishimiz kerak. To'xtang degan joyimda mana shu chap taraf bosib qo'yishi mumkin. Mana yurib o'tib ketdilar, yaxshi, atak mana. Bosmasdan o'tib ketdilar. Faqat hushyor bo'lishimiz kerak.